Hurmatli tinglovchi, omborlashtirish logistikasi fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi: yuk vagonlari va ortish tushirish ishlarini kompleks mexanizatsiyalash. Reja: yuk vagonlarining konstruksiyasiga qo'yiladigan muhim talablar. Yuk vagonlari turlari. Yük vagonlarının konstruksiyası, yük operasyonlarını tez ve soz bajarışki, yüklerini asırışki ve yük taşlarını samaradorligiga bevosita ta'sir qiladi. Shuning uchun yük vagonlarının konstruksiyasiga muayyan, eksploatatsion ve iqtisodiy talablar qo'yiladi. Bular quyidagilardan: vagonning bahosini arzon bo'lishligidan, vagonning yetarli darajada mustahkamligidan, tarasini kam bo'lishligidan, poyezdlar harakati xavfsizligini ta'minlashdan, yuklarni asrashdan, vagonning yuk ko'tarishidan va sig'imidan maksimal foydalanishdan, ortish tushirish ishlarini kompleks mexanizatsiyalashdan va yuqori unumdorlikni bajarishdan hamda yuk operatsiyalarini bajarishda vagonlarni to'xtab turishini kamaytirishdan iborat. Yük vagonlarının parki yopiq vagonlardan, platformalardan, yarım açık vagonlardan, sisternalardan, izotermik vagonlardan ve maxsus vagonlardan iborat bo'lib, turli konstruksiyon tuzilishiga ve yük ko'tarishiga ega. Universal to'rt o'qli yopiq vagonlar keng nomenklaturadagi qimmatbaho idish urovli va donali yuklarni hamda atmosfera ta'siridan himoya qilishni talab etadigan yuklarni tashish uchun mo'ljallangan. Bu vagonlar tegishli jihozlarga ega bo'lib, favqulodda safarbarlik paytlarida odamlarni ham ommaviy tashishga mo'ljallangan. So'nggi yillarda ishlab chiqarilgan yopiq vagonlar kengaytirilgan eshik oymalariga ega bo'lib, qo'sh qanotli, ya'ni ikki tavaqali surilma eshiklar bilan jihozlangan. Bu vagonlarni yuk ko'tarishi 67 tonna bo'lib, kuzov hajmi 140 metr kub. Yopiq vagonlarning konstruksiyasi ortish tushirish ishlarini mexanizatsiyalashgan va kompleks mexanizatsiyalashgan usulda tashkil etishga va yuqori unumdorlikka ega bo'lgan ortish tushirish mashina va mexanizmlarini qo'llashga yetarli darajada imkoniyatlar yarata olmaydi. Yopiq vagonlarga keng nomenklaturadagi idish urovli va donali yuklarni ortishda va tushirishda unumdorligi 15-25 tonna soatda bo'lgan mexanik yuklagichlar, tagliklar va turli ilib olish va qamrab olish moslamalari bilan birgalikda hozirgacha asosiy mexanizatsiya vositasi bo'lib qolmoqda. Shu sababli yopiq vagonlarga yuklarni ortish va tushirish ishlarida mexanizatsiya va kompleks mexanizatsiya darajasi ancha past. Universal to'rt o'qli platformalarda keng nomenklaturadagi og'ir vaznli, uzun bo'yli va ulkan yuklar hamda hajmi massasi 1.8 tonna metr kubdan ziyod bo'lgan to'kiluvchan yuklar tashiladi. Platformalar qaytarma, past bortlar, ustun skobalari, etak tayanch kranshteynerlari bilan jihozlangan bo'lib, asosan to'rt o'qli konstruksiyasida ishlab chiqariladi. Massa bruttosi 10, 20 va 30 tonnali katta tannajli konteynerlar uchun maxsus uzun bazali to'rt o'qli platformalar ishlab chiqarilgan. Albatta, ushbu platformalar maxsus vositalar bilan jihozlangan bo'ladi. Platformalarning konstruksiyasi ortish tushirishlarni mexanizatsiyalashgan va kompleks mexanizatsiyalashgan usulda tashkil etishga va yuqori unumdorlikka ega bo'lgan ortish tushirish mashina va mexanizmlarini qo'llashga yetarli darajada imkoniyatlar yaratadi.
Platformalarga keng nomenklaturadagi og'ir vaznli, uzun bo'yli va ulkan yuklarni ortish va tushirishda unumdorligi 70-100 tonna soat, hatto undan ham ziyod bo'lgan turli kranlardan foydalanish mumkin. Ba'zi bir mashina va mexanizmlarni o'zini yurgizib, platformaga ortish va platformalardan tushirish ham mumkin. Universal 4 o'qli va 8 o'qli yarim ochiq vagonlar eng keng tarqalgan yuk vagonlari hisoblanadi. Ular asosan ko'mir, madan va madan konsentratlari, koks, torf, mineral qurilish materiallari kabi ommaviy to'kiluvchan yuklarni hamda o'rmon materiallarini va qisman og'ir vaznli va uzun bo'yli yuklarni tashish uchun mo'ljallangan. Demak, yarim ochiq vagonlar ham turli xil konstruksiyada ishlab chiqilgan, ya'ni pol qismi ochiladigan, etak qismi ochiladigan, tuynuklar ochiladigan, qo'sh qanotli va hokazo. Demak, ortiladigan yukka qarab yarim ochiq vagonlar turi o'zgarib turadi. Yarim ochiq vagonlarning konstruksiyasi ortish tushirish ishlarini mexanizatsiyalashgan va kompleks mexanizatsiyalashgan usulda tashkil etishga va o'ta yuqori unumdorlikka ega bo'lgan ortish tushirish mashina, mexanizm va qurilmalarni qo'llashga keng imkoniyatlar yaratadi. Sisternalarda neft va neft mahsulotlari, yog'lar, turli kislota va ishqorlar va shunga o'xshash suyuq yuklar tashiladi. Sisternalar silindr shaklidagi metaldan payvandlab yasalgan rezervuardan iborat bo'lib, uning ustki qismida suyuq yuklarni quyish uchun hamda qozonni ichini tozalash, yuvish va bug'lash hamda ta'mirlash uchun tuynuklar o'rnatilgan. O'z navbatida sisternalar tashiladigan yukka nisbatan demak bo'linadi universal va maxsus. Demak, universal sisternalarda neft va neft mahsulotlari tashish uchun mo'ljallangan bo'lsa, maxsuslarda alohida turdagi yuklarni tashish uchun mo'ljallangan. İzotermik vagonlarda tez buzuluvchan yuklar tashiladi. Bular go'sht, go'sht mahsulotlari, baliq, turli xil meva va sabzavotlar. Demak, qishki paytda ilitib tashiladi, yoz paytida sovutib tashiladi. Bu vagonlarda tez buzuluvchan yuklar yoz paytlarida, demak, maxsus 5 vagonli seksiya bo'lib, 4ta vagon yukli vagon hisoblanadi. Demak, o'rtadagi o'sha mexanizm orqali, demak, 4ta vagonga sovuq havo yuboriladi yoz paytlarida va ushbu havo orqali vagondagi yuk sovutiladi. Bundan tashqari bir qator maxsus vagonlar ham mavjud. Bulardan demak maxsus vagonlarga dumpkarlar, hopperlar, ya'ni dumpkarlarda madanlar va mineral qurilish materiallari tashilsa, demak hopperlarda don, dum, sement va shunga o'xshash changsimon yoki juda mayda zarrali yuklar tashiladi. Bundan tashqari turli xil transportyorlar, ikki qavatli platformalar va hokazo vagonlar parkidan iborat. Alohida yuklarni yoki nomenklatura guruhidagi yuklarni tashish uchun vagonlarni maxsuslashtirish, vagonlarni yuk ko'tarishdan va sig'imidan yaxshiroq foydalanish, yuklarni tashish jarayonida nobudgarchiliklarni keskin kamaytirish, ortish tushirish ishlarini mexanizatsiyalashgan va kompleks mexanizatsiyalashgan usulda tashkil etish va yuqori unumdorlikda bajarish hamda vagonlarni yuk operatsiyalarida to'xtab turishini keskin kamaytirish imkoniyatlarini yaratadi. Demak, ushbu taqdimotda biz
chet el tajribasidan ko'ra, demak chet elda ishlatiladigan yuk vagonlarini ko'rishimiz mumkin. Demak, o'rmon materiallarini tashish uchun maxsus kobalar bilan jihozlangan platforma vagonlari va demak, turli xil idishli donali yuklarni tashish uchun yopiq turdagi vagonlar. Hurmatli tinglovchi, ushbu ma'ruza bo'yicha beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.